Bo'ldi, bo'ldi, jim, jim, balur keldi, balur. Balur keldi, voh. Voy. Voh. Zo'r ekan balig'i. Mana yerda Eshonguzarmi, Raysentrmi, nima deydi? Anor baludami? O'sha yerda o'rtoqlarim bilan o'tiribman. O'rtoq, счёт ni to'lab chiqarsana. Ha, bo'ldi, bo'ldi, chiqinglar. Hop. Aka, bizaniki nechi pul bo'pti? Aka, sizlardan 400 000 so'm bo'libdi. 400 ming? Ha. Voy, ifloslar. Yarmini ham bermabdi. Hali shoshmay turlaring. Yana счёт ga keldik. O'rtoq, Anor baludi baluni pishirishi yorib yuboryapti. Bu safar ham yovvoyi parrandaymiz ovlanganini. Immunitet bo'ladi. Shunaqasi ham bo'ladi. Ha, doddiq qilib pishirishyapti. O'zi mashina Raysentrdan ochib boplashdi-da, o'rtoq. Bu yurlaring, kiringlar. Hali shoshmay turlaring. Sanlarni boplamasammi? Voy, nima bu? Bu yovvoyi parranda seti. Turgan bitgani immunitet. Voy, buni yeb uchib ketmayman ish qilib. Shu uzoq uyinggacha borasan. Bo'pti, ollaring sovuq qolmasin. Ey, gap yo'q, bayram bo'lib ketdi. Mana men pulimni oyoqqa chiqib kelaman. Chiqarsanlar. Bo'ldi, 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 o'rtoq. Aka, mana bu счёт ingiz. O'rtoqlarimchi? Ular chiqib ketishdi, mana buni berishdi. Qo'shib yopib borar ekanmiz. O'zim bergan pulni qachongacha bilaman? This hit that ice cold Michelle Pfeiffer that white gold.